Bilash. Привет. Привет. Я Керима. Me and my uncle went riding down South Colorado, West Texas bound. We stopped over in Santa Fe, that being the point, just about halfway. You know it was the hottest part of the day. Ana hozir opajonimlar bilan kechki sayriga chiqdik. Menga dars olib. O'sha chiroyli qari. Вообще красота. Здрасте. Здрасте. Shu yo'qda keyingi storida ko'rsataman. Boshqacha edi. Qorlar bilan. Buni ham sizganing sal o'zgaroq. Ha, shunday chiroyli bo'libdi. Har faslda kelamiz endi, короче. Да. Bahorda keldik, yozda kelsak, keyin kuzda. Ana, biz keldik oilaviy o'tgan safar. Biz oilaviy keldik, endi hammamiz keldik. Rasm yoqdi menga. Sizlarga ham предлагать qildim. O'tgan safar bizga rosa yoqdi, bolalar bilan mazza qildik. Endi hammamiz birga keldik. Bularni ham olib keldik. Krishinada xumo qush kutib oladizlar. Kelgansiz boshlang. Ana mazza qilishyapti. Mazzami sizlarga. Rana. Yo, Rana. Voy, Rana xon. Akajonim o'z qo'llari bilan choy damlab beryaptilar. Adajonlar jon. Yo'ldan kelgan. Voy, вообще. Adajonga rahmat dedingmi? Sen to'q qolib kelganiga? Rahmat Adajon dedingmi? Voy jonim, tomog'orat. Mazza qilib betda nafas olib, tomoqlaring tuzaladi alixon. Xudo xolisi. Toza havoda. Alo kichkina standart xonalari bor-ku. U yerda mana shunaqa nimalari bor ekan. Chiqib o'tiradigan joy, balkonchiqlar. Voy asal qizim, Kimga chaqirib o'tir? turdi qizim. Yoqadi u kishiga. U kishiga voqealar. Voqealar. Cho'lim mana.